Yaxshi bo'ldi. A siz menga olib keldingizmi? Sizni kutib turibman, kirib chiqing deb. Opajon, mana buni bitta ko'rasiz endi. Qayerdan non olib keldingiz? Bitta ochasiz. Oling, aka, kattasini oling. Kattasini oling. Oling, kattasini ismingiz yozilgan. Buni Bitta bitta bittasini ustidagini ham oling. Shuna bittasini oling. Voy. To'xta, ana ikkita ekan bu yerda, to'xtang. Bu nima non? Katta noni? Bu Nodirbek patirlari. Uyda qanaqa mexim boshqa qilsam, o'shandan zakaz qilaman. Sizga eng zo'rini ilindim. Bu katta non Qo'qondikimi? Bu yo'q, bu Vodiyniki. Vodiyniki qattiki, Farg'ona. Namangan. Namangandan, ha, Chustiki, Chusti nonlaridan. Nodirbek patirlaridan sizga Nodirbek patirlaridan mana rahmat katta. Saryoni surib. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Rahmat, nonday aziz bo'lib yuringlar, bolajon. 2 kun yo 3 kunda tayyor. Xudo xolasa Nodirbek nonlariga marhamat. Maslaga mazasini aytaman. Sog' bo'ling, ha? Sog' bo'ling. Sizga baraka.